بسم الله الرحمن الرحيم. İmam Malik ayına usul etiqad ahli sünnə və cəmaə kitabından Allahını kuruş haqqındakı məsələni oxutdukandik. Ab Cərir ibn Abdullah etdilər. Kunna inda Rasulillah sallallahu alayhi ve sellem. Biz Rasulullah sallallahu alayhi ve sellem oldu oturgandik. Oyğa qaradılar tulnoy keçəsində. Şunda aytdılar ki, sizlər Rabbilərinizi açıq görəsizlər. Xuddi ana şu ayda görüb turgandik dedilər. Oyunu kuruşta, Allah'ın kuruşta hiç kim birov birovga xalaqit bermagan holda ko'rasizlar dedilar. Hiç kim yani qoch men ko'rmay qoldim degan gap bo'lmaydi. Allohni hamma ko'radi. Mana oyni qoch, oyni ko'rmay qoldim demaysizmi? Osmondagi oyni qanday ko'rsangiz shunday ko'rasiz. Agar quyosh chiqishidan va botishidan oldingi namozlarga mag'lub bo'lmaslik qo'llaringdan kelsa, shu mag'lub bo'lmaysizlar deganlar. Ya'ni bomdod va asr namozi. Shu ikki namozni qo'ldan bermanglar. Boshqa namozlarda ham qo'ldan bermaslik kerak, lekin xossatan ana shu ikki namozni. Eng taktlisi, bularni tark qilish boshqasidan da og'irroq gunoh. Nimaga bu namozga aynan un deyaptilar? Chunki o'sha namozlarda bardavom bo'lish vaqtida buyurilgandek qilib, Allohni ko'rishlikka sabab bo'ladi. Ana shu ikki namozni. Bomdod va asr namozlarini. Chunki hadislarda keladi, Allohni ko'radigan mu'minlarda eng yuqori darajadagilari kuniga ikki marta Allohni ko'rishadi. Ertalab va kechqurun. Bu yoki ana shu namozda bardavomlik o'shanga sabab bo'ladi ya'ni. Alloh shuning uchun buyurdi va sabbih bihamdi robbika qabla tulu'i shamsi va qabla g'urubiha. Quyosh chiqishidan oldin va botishidan oldin Robbingizga hamd bilan tasbih eting dedi. Ya'ni bu qachon quyosh chiqishidan oldin bomdod. Quyosh botishidan oldin esa asr ya'ni. Robbingizga hamd bilan tasbih ayting deganda, ya'ni tasbih degani namoz ham kirib ketadi shuning ichiga. Namoz ham chunki tasbihlardan iboratdi. Biz shu bilan Anas ibn Malik radhiyallohu anhu isnodiga o'tamiz endi. Anas ibn Malik payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan aytdilar. Alloh mu'minlarni qiyomat kunida jamlaydi hammasini. Mu'minlar g'amga tushib ketadi, turib haligi qiyomat mahshargohida. Mu'minlar aytishadiki, shunda Robbimizga bir shafoatchi istasak, ya'ni o'rtacha islasak bir shafoat qiladigan odam Robbimizning oldiga borib, bizni shafoat qilsa-da, mana makonimizdan bizni xalos qilsa deyishadi. Ya'ni qaysi makon bu hozir? Mahshargoh. Shundan qutulsak tezroq Allohning oldiga birov borsa-da, shu so'z Allohdan so'rasa deydi. Odam alayhissalom oldiga borishadi. Uzun hadis bor, shafoat payg'ambarlar oldiga birma-bir borib chiqishadi-yu, oxirida keyin Muhammad alayhissalom oldiga kelishadi. Muhammad alayhissalomga aytishadi, mana Alloh o kishini o'tgan gunohlari va kelasi gunohlarini mag'firat qilgan. Inso alayhissalom aytadida, Muhammad alayhissalomga boringlar deydi yani, oxirida. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, odamlar meni oldimga keladi. Odamlar meni oldimga keladi. Bu muttafaq alayhi hadis ya'ni. Xo'p. Hatto men Robbimga izn so'rayman, menga izn beriladi. Ya'ni Robbim oldiga borib gaplashishga izn so'rayman. Robbimni ko'rsam sajdaga yiqilaman, deyaptilar. Ana shu hozir bizni bobga tegishlik masala. Allohni qiyomatda ham ko'rsa bo'lar ekan hattoki mana. Robbimni ko'rsam deyaptilar-ku. Idza ra'aytu robbi deyapti ochiqman. Robbimni ko'rsam sajdaga yiqilaman. Alloh qo'yib qo'yadi o'zi xohlaganicha meni. Sajda qilib yotishlikka qo'yib qo'yadi. So'ngra aytiladi, boshingizni ko'taring ya Muhammad deydi. Gapiring, eshitiladi gapingiz. So'rang, so'raganingiz beriladi deydi. Shafoat qiling, shafoatingiz inobatga olinadi. Va shafoatu shafoat. Shu boshimni ko'taraman. Allohni bir maqtovlar bilan maqtayman, Alloh menga ta'lim beradi uni. Ya'ni o'sha yerda Alloh huzuriga ketgan bir hamd sanolar bilan Allohga hamd sanolar aytaman. So'ngra shafoat qilaman dedilar. Menga bir chegarani belgilab beradi, ularni jannatga kirgizaman. Demak, hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ham Alloh belgilab beradi kimni shafoat qilish kerakligini. Shuning uchun ham hozirgi kunda odamlardagi haligi johillikda aytamiz-ku, qiyomatda bizni ham bir qarab o'tib keting deydi. Haligi periga aytadi-da. Bu unga topshirilmagan bu. Kimni shafoat qilib ketishlik ya'ni. So'ngra ikkinchi marta yana Robbimga qaytib boraman. Bir guruhni chiqarib oldi. Ikkinchi marta yana qaytib boraman. Robbimni ko'rsam yana sajdaga yiqilaman. Yana Alloh qo'yib qo'yadi meni o'z xohlaganicha. So'ngra aytdilar, boshingizni ko'taring, gapiring, eshitilsa, so'rang, berilsa, shafoat qiling, shafoatingiz inobatga olinadi deyiladi. Yana boshimni ko'taraman. Robbimga bir hamd sanolar bilan menga ta'lim bergan hamdlarni aytaman. So'ngra shafoat qilaman, yana bir daraja belgilab beradi, ularni ham jannatga kirgizaman. Endi savol. Bir yo'la hammasini olib tushib ketsa bo'lmaydimi? Nimaga 2-3 marta qaytib kelyaptilar? Biroq boryapti, bir guruhni olib ketyapti, yana boryapti. Ungacha haligi gunohkorlar azoblanib turadi ular. Jazosini olmagan bo'ladi ular.
bir guruh yengilroq jazolanish kerak bo'lganlari birinchi chiqib ketadi-da. Og'irroq jazolanish kerak bo'lganlari qoladi ungacha azoblanib turadi ikkinchi marta kelganlarcha. Undan ham og'irroq jazolanish kerak bo'lgan mu'minlar ungacha ham qolib ketadi yana. Sekin-sekin ana shu mu'minlar jahannamdan chiqaveradi. Uchinchi marta yana qaytaman deyapti. Alloh biladi endi qancha vaqtda bo'ladi bu gaplar. Masalan bir kunda bo'ladimi, qancha kunda bo'ladimi, Alloh biladi yani. Chunki masalan qancha vaqt Alloh meni qo'yib qo'yadi deyaptilar u. Javob qilmasdan, sajda qilib yotaman deyaptilar. Robbimni ko'rsam yana sajda qilaman, yana qo'yib qo'yadi meni Alloh o'zi xohlagancha. Qancha vaqt? So'ngra aytiladi mana. Bunda ham hikmat shu. Nega Alloh qo'yib qo'yadi rasulini shunday boshida sajda qilib yotgani? Birdan o'sha masala tushunarli-ku, birdan ijobat qilmaydi. Mana bu narsa chunki o'sha kofirlar, mu'minlar qiynalganlari, shunga mana fosiq bo'lganlari jahannamda azoblanib yotish kerak. Yana shunaqa hodisa sodir bo'ladi, boshingizni ko'taring deyiladi, gapiring, eshitilasiz, so'rang, berilasiz, shafoat qiling, shafoatingiz inobatga olinadi. Boshimni ko'taraman, Robbimga ta'lim bergan hamdlar bilan hamd aytaman, so'ngra shafoat qilaman. Menga bir darajalarni belgilab beradi, yana ularni ham jannatga kirgizaman deganlar. 4-chi marta yana qaytib boraman deyapti. Ey Robbim, jahannamda Qur'on habs qilganlargina qoldi deyman. U kim? Qur'on habs qilganlar degani haligi xolidina fiha degan oyatlar bo'ladi-yu Qur'onda, abadiy deganlar. O'shalar qoldi, xolos deyman. Haligi abadiy bo'lmaganlar hammasi chiqib ketdi oxirida, ya'ni shunaqa bo'ladi. Xo'p, keyingi isnod Abu Musa Abdulloh ibn Qays al-Ash'ari radhiyallohu anhu rivoyatlari. Yana Abu Musa al-Ash'ari, shuni ismlari aslida Abdulloh ibn Qays. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar, jannatani min fidda, ikki jannat bor, ikkalasi ham kumushdan. U jannatlarni idishlari ham va undagi narsalar ham kumushdan. Ikkita shunaqa jannat bor. Hamma yog'i kumushdan. Yana ikki jannat bor tilladan. Idishlari ham va undagi narsalari ham tilladan. Ikki jannatdik yani. Va bu odamlar bilan Robbilariga qarashlik o'rtasida Allohning kibriyo pardasi bor xolos yuzida. Bu jannatu adinda deganlar. Demak, shu jannatu adinda mana ikki jannat. Jannat ichida ham jannatlarda ya'ni. Tilladan ikki jannat, hamma narsasi kumushdan, Alloh bilan ular o'rtasida to'sib turgan narsa Allohning kibriyo ridosi, pardasi ya'ni. Bu Alloh alam nima endi? Shu hijobi ya'ni biz bilan Allohni o'zi to'sib turadigan narsa. Bunda hozir ular Allohga shunday yaqinligi tushuntirilyapti-da, bir parda turadi xolos ular bilan Alloh o'rtasida. Yuqoridagi hadisda jannat kirgizaman deyapti-ku? Ha. Shunda jannatga kirmasa kerak-a, bu yerda turishi kerak. Rasululloh bilan. Ha, shunaqa bo'ladi. Jannatga kirgizaman deganda bu yerda o'sha jannatga haqli qilaman degan bo'ladi-da, chunki birinchi jannatni eshigini qoqadigan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ya'ni. Va yana masalan bundan oldin qancha komil mu'minlar kirish kerak-ku fosiq mu'minlardan oldin. Bu yerda shuning uchun jannatga kirgizaman deganda, ya'ni jahannamdan chiqarib jannatga haqli qilinadi degan. Keyingi isnod Abu Burdatul Aslami aytadi. Abu Burda Aslami bu Abu Musa al-Ash'arining o'g'li. Rivoyatda Robiyadan kelyapti-ku Abu Burda al-Aslami. 832-chi sinatda. Abu Burda Aslami kim? Abu Musa al-Ash'ari sahobining o'g'li. Shu kishi aytadi. Men Valid ibn Abdul Malik oldiga kirdim. Bu podshohlardan bo'lgan. Valid ibn Abdul Malik. Fakana allazi ya'malu fi hawaiji Umar ibn Abdul Aziz. Men hojatlarimni qilib beradigan kishi Umar ibn Abdul Aziz edi. Ya'ni mashhur Umar ibn Aziz bor-ku. O'sha kishi shu Valid ibn Abdul Malik va shu Umaviylar xilofatida ularni zurriyotidan bo'lganda. Umaviylar xilofatida u kishi yurgan. Hattoki Hajjoj zamonida Umar ibn Abdul Aziz bo'lgan. Hajjoj zolim qilib yurgan, zolimlik qilib yurgan zamonlarda. Faqat Umar ibn Abdul Aziz unda haligi martabaga ko'tarilgan odam bo'lmagan, xalifa yoki boshqa bo'lmagan. Shuning uchun ham balagi kichik martabalarda bo'lganda Umar ibn Abdul Aziz. Masalan, qozi shunaqa ishlarni qilib yurgan Umaviylar xilofatida. Shuning uchun mana Abu Musa Ash'ariy o'g'li Abu Burda Aslami aytayaptiki, meni ishimni Umar ibn Abdul Aziz qilib yurardi deyapti. İşte degandan maqsad haligi qoziyatga borgandagi ishlarini. Men hojatlarimni bajarganimdan keyin Umar ibn Abdul Aziz oldiga keldimda u kishi bilan vidolashdim. U kishiga salom berdim. So'ngra bir hadis esimga kelib qoldi. Vidolashib ketdi, bir hadis esimga kelib qoldi shunda. U hadisni menga otam Rasulullohdan eshitganman deb aytib bergandi. Otasi kim? Abu Musa al-Ash'ariy. Shu istadim shu hadisni Umar ibn Abdul Azizga aytib bersam dedim. Nega desa, lima avlani min qada'i hawaiji. Chunki menga ne'mat berib, hojatlarimni bajarganim uchun butun mukofot qilay dedim-da.
Yani mashhur edi-da Umar ibn Abdulaziz hadisga harisligi. O'zi qozi bo'lsa ham boshqa bo'lsa ham. Shuning uchun bitta hadis aytib bergim keldi, deyapti otasidan. Yana qaytib bordim Umar ibn Abdulaziz oldiga. Umar ibn Abdulaziz meni ko'rgan zahoti aytdiki, shayxni yana bir hojat qaytardi dedi. Ya'ni bu shayx bekorga kelmayapti, yana bir ishi bor shekilli dedi, ya'ni. Hop. U kishiga yaqinlashganimda aytdiki, "Ma roddak, sizni nima yana qaytardi?" dedi. "Alaysa qad qodaytu havojik, hojatlaringizni men bajarmadim, yana nimaga keldingiz?" U da aytdiki, "To'g'ri, bala" dedi. "Lekin bir hadis men otamdan eshitganman. Otam Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan eshitgan, shuni sizga aytib bergim keldi" dedi. "Menga ne'mat berganingiz uchun." "Nima hadis ekan u?" dedi Umar ibn Abdulaziz. Abu Burda aytdiki, "Otam Abu Musa aytib bergan menga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan aytganini eshitgan ekan. Qiyomat kuni bo'lsa, izakan mumkin. Mustila li kulli qawmin ma kanu ya'buduna fid dunya." Hamma qavmlarga dunyoda nimaga sig'ingan bo'lsa, o'sha misoli haykal qilib keltiriladi. Masalan, Makka mushriklari bo'lsa, o'sha Lot uzosi. Boshqa narsaga sig'inganlar o'sha narsasi. Masalan, molga sig'inganlar molni. Hattoki hozirgi kunda har xil narsaga sig'inishyapti odamlar, ya'ni. Har biriga sig'inishyapti. O'shanaqa nimaga sig'ingan bo'lsa, o'sha olib kelinadi. Mana shu sen sig'ingan narsang deb olib kelinadi. Va ahli bu olib kelinib nima qilinadi? Olib kelinib, boringlar o'sha orqasidan endi deyiladi. Qani sizlarga foyda bersin. Haligi narsasi keyin mol bo'lsa mol, uni jahannamga yetaklaydi. Haligi butsa ham bo'lsa ham butsa ham, hammasi uni jahannamga yetaklaydi. Shuni haligi oyat tasdiq buni. Innakum ma ta'budun min dunillahi hatta hasabu jahannam. Hatta bu jahannam deyilganmi? Sizlar ham sizlarni Allohning qo'yib sunnatgan narsalarga hammalaring jahannamni o'tinsizlar degan. Haligi ilohlari bilan qo'shib jahannamga yiqitiladi. Tog'otga sig'inganlar tog'otlar bilan qo'shildi. Faqat ahli tavhid qoladi endi. Ahli tavhidga aytiladi. Sizlar nimani kutyapsizlar? Hamma ketib bo'ldi-yu mahshar maydonidan. Ketdi jahannamga hamma. Nima qilyapsizlar sizlar deydilar. Ular aytishadiki, bizni Robbimiz bor. Biz unga dunyoda sig'inardik. Biz uni ko'rmaganmiz. Buzoqqa sig'ingan buzoq bilan ketdi qo'shib jahannamga. Hop. Ul mu'minlarga aytiladi. Sizlar u zotni ko'rsanglar taniysizlarmi deydilar. Shunda ular ha deyishadi. Mu'minlarga aytiladiki, qani qilib taniysizlar ko'rmagan bo'lsanglar. Alloh ko'rmaganmiz, to'g'rimi? Qani taniymiz? Aytishadiki, uning o'xshashi yo'q, shundan taniymiz uni. Demak, bizni oldimizga qanaqangi bir narsa kelsa ham tasavvurimizga sig'ib turgan bo'lsa, Alloh bo'lmaydi bu. Qiyomatda ham, dunyoda ham. Shuning uchun nimani tasavvur qiling, boshqacha bir hali fantaziyangiz qanchalik kuchli bo'lmasin, bir nimani tasavvur qilsangiz ham hech qachon Alloh bo'lmaydi bu. Shuning uchun aytishadiki, hech misli yo'q uni. Misli yo'q bo'lgan narsa kelish kerak. Shuning uchun boshqa hadisda kelgan, Alloh birinchi ularni sinab mu'minlarni. Boshqacha sifatda ularni oldiga keladi. Alloh keladi, lekin boshqacha sifatda keladi. Dunyoda Allohni ular tanigandan boshqacha sifatda. Shunda mu'minlar qarab turib Allohga, "Yo'q, sen bizning Robbimiz emassan" deydi. Nega? Chunki Allohni ular misli yo'q deb dunyoda tushungan-u. Qanaqadir nimagadir o'xshab keladi-da, shuning uchun ular, "Yo'q, sen Robbimiz emassan" deydi. Shundan keyin Alloh o'zini haqiqiy suratda keladi. فَيُكْشَفُ لَهُمْ عَنِ الْحِجَابِ. Ana o'shanda mu'minlardan parda ochiladi. Demak, mana hali jannatga kirmasdan turib qiyomatda ham ko'riladi. Alloh taolo. Haligi oyat tasdiqi shuda. وُجُوهُ يَوْمَئِذٍ نَاظِرَةٌ إِلَى رَبِّهَا نَاظِرَةٌ. O'sha kunda, ya'ni qiyomat kunida bir yuzlar Allohni ko'radi. Qiyomatda o'zida yo'q, ya'ni. Alloh azza va jallaga qarashadi. Allohga sajda qilib yiqilishadi. Bir qavmlar esa qolib ketadilar, sajda qila olmaydi. Fi zuhurihim mithlu sayasil baqar. Ularni belida xuddiki sigirning shoxidek narsa paydo bo'lib qoladi. Ya'ni insonni mana beli, suyagi, umurtqa, hali bo'g'im-bo'g'imlardan tashkil topgan, shuning uchun inson nima qiladi? Egila oladi. Agar shu umurtqa bitta mana oyog'ingiz suyagidek, bitta sigirni shoxidek suyak bo'lib qolsa, egisha olasizmi? Yo'q. Umurtqa sigirni shoxidek bitta suyak bo'lib qolsa, mutlaqo egisha olmaysiz. Sajda ham qila olmaysiz, egisha olmaysiz ham. Ana shuning uchun ham haligi mu'minman deb turgan odamlarni ichida hamma sajdaga kelgan paytda bir qavm qolib ketadida, sajda qilaman desa bellari, umurtqa bo'g'imlari sigirni shoxidek, soyasi il vaqor degan, sigirni shoxiga aylanib qoladi. Ya'ni umurtqalari bir butun suyakka aylanib qoladi, sajda qila olmaydi. Sajda qila olmaydi. Fayuridinu sujud fala yastati'un. Sajda qilaman deyishadi, qodir bo'lmay qolishadi. Bular kim? Ular munofiqlar ular. Haligi aldab-aldab, hattoki o'sha yerda ham Alloh ularda haligi oyatni ma'nosi yuhodiyunalloha
Ahva xodi ohum degani Allohni aldab yurishadi, Alloh ularni aldab qo'yadi degan. Shuning uchun munofiqlar qiyomatda tirilgan paytda ham musulmonlar safida tiriladi. Shunda o'ylashadiki, ish berdi bizga. Dunyoda shuncha aldab kelganimiz, bu yerda ham ish berar ekan. Chunki qayerda tirildik? Mu'minlar safida tirildik. Ana endi hozir hammasi yaxshi bo'lib ketadi deb pisni yeb o'tirgan paytda ana joyida keyin fosh bo'lib qoladi. Bellari bukilmay qoladi. Hammaning ichida fosh bo'ladi ular munofiqlar degani. Haligi oyatda ham shu aytilgan, "Va duriba baynahum bisurillahu bab." Ana shunda o'rtada devor qo'yiladi keyin. Munofiqlar bilan mu'minlar o'sha joyda ajratiladi keyin. Yani. Shunda nido qilib qoladi ular. Fayunadunakum alamnakunadunahum alamnakum ma'akum. Baqirib qolishadi. "Oy, biz ham sizlar bilan edik-ku." Yo'q, mu'minlar bilan birga bo'lishmagan. Ana shunda munofiqlar qisqasi sajdaga qilishdi. Haligi oyatda shu ma'noda "Yawma yukshafu an saq va yud'auna ila sujud fala yastati'un" dedi ya'ni. Qiyomatda Alloh soqi ochiladi. Ya'ni Allohning soqi boldir. Mu'minlar o'shandan taniydi Alloh taoloni. Sajdaga chaqiriladi va uni qodir bo'lmay qoladi kim? Munofiqlar mana. Mana shu hadis aytilgan deydi. Ha, vaqotkan yud'auna ila sujud dunyoda chunki chaqiriladi ular sajdaga. Itoat qilishmasdi ya'ni. فيقول الله عز وجل الله عز وجل ايتادي يا عبادي ارفعوا رؤوسكم اي بندلارم باشلارينی کوتاریلار دیدی وقد جعلت بدل كل رجل منكم رجلا من اليهود والنصارى في النار sizlardan har bir kishining o'rniga bir yahud nasroniyni jahannamga soldim deydi Alloh taolo ya'ni mu'minlar kirmaydi albatta tavhiddagi mu'minlarda bo'ladi posiqlari kiradi yoki abadiy qolaydiganlar ham kim bo'ladi mu'minlar emas yahud nasroniylar bo'ladi Endi savol, nimaga bir mu'minni jazosini yahud totamiz? Yo, bu yerda hozir ma'nosi sizlarni o'rnlaringa jahannamda bir yahud nasroniyni soldim deganda, ya'ni o'zining gunohi uchun. Gunoh qildi-yu, mu'minni gunohi uchun emas. O'sha bilan to'ldiraman deganida, ya'ni. Ana shu hadisi qisqasi Abu Burda otasidan rivoyat qilib Abu Musodan. Kimga aytib berdi? Umar ibn Abdulazizga aytib berdi. Shunda Umar ibn Abdulaziz aytdiki, "Alloh, allazi la ilaha illahu" لحدث أبوك بهذا الحديث سمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم فحلف له ثلاثة أيمان على ذلك شنده عمر بن عبد العزيز زيت يابت أبو بردك يا عنده مزج الله يوق بولغان الله كا نام بلن سريمان أوتين شو حديثتي عيت بيرغان مسنجة يابت ورسول الله تن إشتكام شنو دب تاكت لوال يابت ده أغل دن 3 مرتة قسم إشت شنجة يابت ya'ni Abu Burda otasidan eshitganiga. Fa xolafa bo'lib qoldi shu halafa bo'lish kerak. Xolafa emas nima? Halafa. Halafa desa qasam ichish bo'ladi. Shunda Umar ibn Abdulaziz aytdiki, "Ma sami'tu fi ahli tawhid hadisan huwa ahabbu ilayya min hadha hadith." Ahli tawhid to'g'risida men shu hadisdan suyukli hadisni eshitmagandim dedi. Ya'ni ahli tawhidga katta mukofotda bu yana. Bu yerda biz bo'lib ketgan kichik masala nimada bo'lyapti? O'sha yerda Allohni ko'rishyapti mana. Yo, u Umar ibn Abdulazizgacha yoki Abu Musa al-Ash'arigacha emas, undan keyinda. Undan keyin zaiflik undan keyin kirgan. Bu hadis zaif bo'lgani bilan aslida ya'ni kim aytdi zaif deb buni? Sizlar shuna qildingmi? Bizda sahih degan. Endi u isnodga hukm qo'yish ixtilofiy masalada. Kimdir sahih deb hukm qo'yadi, kim zaif. Lekin bu hadisni mana hozir qissa bor-ku, Umar ibn Abdulazizga oldiga bordi, o'qildi, buqildi. O'sha qissagina bu yerda hozir shu zaif bo'lishi mumkin-da, lekin mana hadis sahih hadis u. Unga oyatdan o'z dalillar keltirdik yuqorida. Sajdaga chaqiriladi mu'minlar, qodir bo'lmay qoladi munofiqlar degan. Qissa sahih, hadis sahih, lekin anaqa qissa Umar ibn Abdulaziz oldiga bordi, uni qildi, buni qildi degan gaplar bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham endi mana shunda ixtilof chiqadi, hadisga hukm qo'yishdi. Kimdir kelaveradi-da, faqat o'sha isnodi zaif deyapti-ku sizda mana. Isnodi zaif degani hadis zaif degani emas. Isnod, lekin hadis o'zi sahih bo'laveradi. Qanday qilib hadis sahih bo'laveradi isnodsizda? Chunki hadisning ma'nosi sahih hadisda ekan bo'ladi. Lekin isnod jihatidan masalan bir ishonchsiz odamdan kelib qolgan bo'ladi. Bu isnodgagina hukm qo'yiladi-da u. Isnodga hukm qo'yish boshqa, hadisga hukm qo'yish boshqa. Isnod sahih degani ham kerak bo'lsa, gohida hadis sahih degani ham. Isnod sahih bo'lsa bo'ldi degani emas, isnod sahih bo'laveradi, lekin hadisning ma'nosi to'g'ri kelmay qoladi. Hali Qur'on sunnatdagi umumotlarga. Suhayb, Rumiy va Adi shulardan rivoyat qilingan hadislar endi Allohni ko'rish haqida. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Agar jannat ahli jannatga kirsa nido qilinadi. Ey jannat ahli, sizlarga Alloh huzurida bir mavid bor. Sizlar ko'rmagan. Ya'ni bir va'dalashilgan narsa bor." Shunda mu'minlar aytishadi: "Nima u va'dalashilgan narsa? Alloh bizni yuzimizni oppoq qilmadimi?
va bizni jahannamdan uzoqlatmadimi deysha. Ya'ni nima bor? Jannatga kirgizdi. Shunda Alloh hijob ochiladi. Allohga qarashadi. Allohga qasamki, ularga bundan da suyukli narsa berilmagan bo'ladi dedi. Ya'ni shu Allohga qarashlikdan. Ana shu oyatning ma'nosiki, yaxshilik qilgan insonlarga yaxshi mukofot, jannat bor va qo'shimcha ziyodasi bor. Ya'ni Allohga qarash. Imom Muslim rivoyati. Keyingi isnod Adi radhiyallohu anhu dan keladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ma minkum min ahad illa sayukallimuhu Alloh azza va jalla laysa baynahu va baynahu turjuman." Sizlardan kim bo'lsin, albatta Alloh u bilan gaplashadi hali. O'rtada tarjimon yo'q holatida. Yolg'iz o'zi Alloh bilan gaplashadi. Mana bu ham Allohni ko'rib gaplashishlik, ya'ni mu'minlarda ya'ni. Keyingi isnod Jabir radhiyallohu anhu dan qala su'ila anil wurud. Wurud nima degani deb Jabirdan so'radi. Ya'ni haligi va in minkum illa variduha degan oyatda sizlardan kim bo'lsin jahannam ustidan o'tadi. O'sha wurud deganda so'radi, o'shanda o'tadi, hattoki robbilari ularga ko'riladi deb aytdi. Keyingi isnod ham Jabir ibn Abdullohdan aytadilar: "Baynama ahlul jannati fi na'imihim ittala alayhim robbuhum azza jalla." Jannat ahli ne'matlarida o'tirishgan paytlarida to'satdan robbilari ularga chiqib ko'rinadi. Birdan Alloh ko'rinadi. Shunda boshlarini ko'tarib qarashsa, qarang, bosh ko'tarib qarashsa deganligi dalilki qayerda ko'rinadi Alloh? Samoda ko'rinadi. Masalan, yerga qarab qarashsa demayapti-yo? Alloh samoda ko'rinadi. Shuning uchun ham aytdiki, quyoshni oyni ko'rishga o'xshatilyapti. Mana bu dalilki samoda ko'riladi. Boshlarini ko'tarib qarashsa, robbilari ularga chiqib turibdi, ashrafali. Shunda Alloh aytadi: "Assalomu alaykum ahlal janna" deydi. Jannat ahliga Alloh salom beradi. Ana shu Allohning so'zida kelgan oyatning ma'nosi salamun qawlan mir robbir rahim. Rahim Rob tomonidan salom so'zi ularga aytilinadi. Ya'ni Allohning o'zi ularga salom beradi. Alloh bandalarga qaraydi, ular ham Allohga qarashadi, so'ngra ulardan Alloh yana hijoblanadi. Shunda ularning manzillarida Allohning nurlaridan bir nurlar qolib ketadi. Ya'ni haligi Allohning nuri o'zi hijoblangandan keyin ham ularning manzillarida qolib ketadi, barakotida ya'ni. Bu isnod hadis ham sahih hadis. Oyat chunki unga o'zi dalil bo'lib turibdi. Keyingi isnod Abu Razindan. Kishi aytadilar: "Ya Rasululloh, akulluna narolloh yawmal qiyama?" Hammamiz qiyomatda Allohni ko'ramizmi? Buning alomati nima? Mahluqlarda qanday bir misoli bor? Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ya Abu Razin, hammalaring oyga xoli holatda qaraysizlarmi?" dedilar. Sen oyga qaraysiz. Hamma o'z yolg'iz o'zicha qarab o'tiribdi, to'g'rimi? Aslida oy esa nima? Hammaga qarab o'tiribdi. Endi bir misol mahluqda bo'lar ekanda mana bu. Siz o'zingiz yolg'iz Allohga oyga qarab o'tirgandeksiz, lekin oy nimaga qarab o'tiribdi? Hammaga qarab o'tiribdi. Mana misol shu deyaptilar buni, ya'ni Alloh bilan yolg'iz qarab gaplashasiz, lekin Alloh hamma bilan bir vaqtda o'zida qarab turib gaplashib turibdi, ya'ni. Qola bala. Ha, shunaqa qilishlik mumkin. Alloh bundan da buyuk deganlar. Ana shu mahluqlarda ichida bir misoli bu, deyaptilar, ya'ni. Xo'p, keyingi isnod ham shu. Keyingi isnod Ibn Umardan keladi. Mujohid Ibn Umardan keltiradi marfuan. Xo'p. Inna adna ahlal jannati manzilatan man yanzuru fi mulkihi alf sana yara aqsahu kama yara adnahu wa inna afdalakum manzilatan man yanzuru ila Allahi ghudwatan wa ashiya. Jannat ahlini manzilati eng pasi, eng past darajadagi jannat ahliniki. Shunday odamki mulkiga 1000 yillik masofaga qaraydi. Ya'ni mulki uni shunaqangi kattaki 1000 yillik masofa. Agar bir inson yursa masalan 1000 yil yuradi mulkida. Shu darajada kattaligidan. Eng katta, eng past darajadagi kishiga bu jannat degani. Lekin shu 1000 yillik mulkini masofasini, uzunligi 1000 yillik bo'lgan masofani, eng chekkasini, eng yaqinini ko'rib turganini ko'rib turadi. Uzoqlarini haligi ko'rmay qoladi degan gap yo'q. O'zining mulki saltanatida, go'yoki podshohda yashayapti-ku. O'sha saltanatini eng chekkasini, shu yaqinini ko'rib turganidek ko'rib turadi. Dunyodagi eng rivojlangan mamlakat podshosi ham unaqa butun saltanatni ko'rib tura olmaydi hozirgi zamonda. Eng chekkasini, eng yaqinini ko'rib turganini ko'rib turadi deydi. Endi bu hali eng past darajasi jannatdagi. Va sizlarning jannatni manzilati eng afzali esa Allohga erta va kech bir qaraydiganlar deganlar. Endi uning mulkining chegarasi yo'q uning.
Onga eng katta berilgan ne'mat aytilyapti. Har kun erta bir kech Allohga qaraydi deyapti. Shuning uchun ham haliga ikki namozdan mag'lub bo'lmanglar dedi-yu, Bomdod va Asrdan. Shunga sabab bo'ladi-ku o'sha ya'ni. Ha, Kingisot ham shunaqa. Kingisot Abdulloh ibn Mas'uddan. Abdulloh ibn Mas'ud aytadilar, "Yawma yaqumun nasu li robbil alamin" oyatida. Odamlar Robbil alaminga turadilar u kunda degan. Nima degani bu? Aytayaptiki, odamlar qiyomat kunida 40 yil qolib ketishadi. Ko'zlarini osmonga tikib hukm ajrim qilishligini kutib qolishadi. Ya'ni mu'min jannatga, kofir jahannamga kirgiz hukm ajrim qilinishligini kutib 40 yil qolib ketishadi deydi. Hattoki tir ularni qamrib oladi g'am qattiqligidan. Hatto kimlardir tizzasigacha mana, kimlardir kindigigacha, kimlardir og'zigacha, kimlardir burnigacha, kimlardir hamma yog'i terga botgan. Qilgan amaliga qarab yani. So'ngra Alloh tushib keladi. Tajisul umam, butun ummatlar tiz cho'kib turadi. Bir nido qiluvchi nido qiladi. Ey odamlar, sizlar, sizlarni yaratgan Robbilaring, sizlarga rizq bergan, sizlarni ibodatga buyurgan Robbilaringdan rozi bo'lmadinglarmi? So'ngra boshqasini vali tutib ketdinglarmi deyiladi. Ya'ni Allohni qo'yib, yaratganni qo'yib va Alloh ne'matlariga kofir bo'ldinglarmi? Va kafartum ni'matahu an yukhalliya bainakum, sizlarni o'rtalaringda shu xoliq qilganligiga kofir bo'ldinglarmi deydi. Va bayyana ma tawallaytum, va sizlarga Alloh bayon qilib berdi yuz o'girgan narsalarni. Deydi, fayatawalla kullu insanin ma tawalla. Har bir inson nimani o'ziga vali tutgan bo'lsa o'shanga ketsin deydi. Haligi kim nimaga sig'ingan bo'lsa borsin o'shanga. Shunda bir nido qiluvchi nido qiladi, man kana tawalla shay'an falyazamhu deydi. Qala fayantariqu man kana tawalla hajran aw udan aw dabba. Hamma ketadi. Kim toshga sig'ingan, kim yog'ochga sig'ingan, kim hayvonga sig'ilgan ketadi hammasi. Olahalari esa ulardan qochadi. Olahalari ham kirgisi kelmaydi jahannam. Ular aytishadiki, biz bu narsani bilmaganmiz deyishadi. Masalan, Iso alayhissalomga sig'inishdi-yu. Iso alayhissalom qo'shib jahannamga kirmaydi-yu endi. Qochadi Iso alayhissalom ulardan. Biz bilmaganmiz ular bizga sig'ingan. Yahudlar, nasroniylar, ashoblar maloika shaytonlarga qarab ketishadi. Va ashabul malaika va shayatin, ya'ni o'shalar allazina amaruhum bi baratim, shaytonlarga qarab ketishadi, o'shalar buyurgan ibodat qilishdi degan. Ular ularni haydab jahannamga tiqishadi. Faqat islom ahligina qoladi. Robbilar ularga aytadi: "Nima bo'ldi sizlarga? Hamma odam ketdi, sizlar qoldinglar" deydi. Ular aytishadiki, "Bizning Robbimiz bor. Hali ko'rmadik uni" deyishadi. Sizlar ko'rsanglar taniysizlarmi deganda, biz bilan uning o'rtasida bir oyat, alomat bor ya'ni. Agar o'shani ko'rsak taniymiz deyishadi. Soq ochiladi shunda. Soq boldir ya'ni. Sajdaga yiqiladilar. Bir qavmlar qolib ketadi, bellarida ularni xuddiki sigirni shoxidek narsa paydo bo'ldi. Ya'ni sajda qilmaydi, munofiqlar. Sajda qilaman desa, ularni bellar yumshamaydi. Boshlarini ko'tarishsa va yarfa'un ruzahum va nuruhum bayna aydihim va biyaymanihim. Oldilari va o'nglarida nurlari bo'ladi, ya'ni mu'minlarda-da. Kimdidir nuri tog'dek oldida, katta nur, yo'lni yoritib ketadi. Tog'dek nur, amaliga qarab. Kimlardir kichikroq, amaliga qarab bo'ladi deganlar. Ba'zilarining hattoki aytilgan shu barmog'ining uchidagina haligi kichkinagina nurcha bor. Zo'rg'i yuradi, haligi nurchaning yorug'ligidan. Fayamshuna va huwa min bayni aydihim yattabi'una. Oldilarida nur yorishib, shunga ergashib yurishadi. Shunda munofiqlar aytadi: "Unzuruna naqtabis min nurikum." To'xtanglar, bizni ham kutinglar, biz ham sizlarning nurlaringdan foydalanaylik deyishadi. Va madon nuru bayni aydihim, ularning oldilarida nur davom etadi va yabqa asaruhu mithlu haddis sayf, nurning asari esa qilichning tig'idek bo'lib qolib ketadi. Dahzun mazilla, silliq va toyilaydigan bo'lib. Ya'ni hali mu'minlar o'tib ketdi-yu. Mu'minlar o'tib ketgandan keyin u nurni izi munofiqlar kelyapti orqasidan, to'xtanglar bizga ham qaranglar deb turib. U nurning izi qilichni tig'idek ingichka bo'lib sirpanchiq, toyinchoq bo'lib qolib ketadi mu'minlar yurgan izi orqasidan. Hali munofiqlarni toydirish uchun-da orqadan ya'ni. Qiylarji'u wara'akum, munofiqlarga aytiladi: "Qaytinglar orqaga sizlar. Yo'l yo'q bo'ldi sizlarga endi." Faltamisu nura, shunda nur istab qolishadi. Faduriba baynahum bisurin lahu bab. Shunda ular o'rtasida bir devor uriladi.
devorning eshigi bor, ichki tomonida rahmat mu'minlarga yani. Tashqarisida esa har tomondan azob bo'ladi yani. Ana bu ham shu munofiqlarning sifatlarida keltirilyapti. Mana bu yerda yuqoridagi biz masalaga tegish joyi rahmatni Alloh taolaning ko'rish degan narsa ya'ni. Alloh ana mana shu to'xtaymiz inshaalloh.